12 ham yeydi. Drift qilsa 12 ta ham yeydi. Drift qilsa ham bo'ladimi bunda? Bo'ladi, hamma yo'q qilsangiz bo'ladi. 9,5 ming dollarga иномарка topib berdim. Hozir bitta layk bosib qo'ysiz, bizni поддержка qilganingiz bo'ladi. Aka, ichini olib keling-da, mana. Buni olib keling ichini. Eng qizig'i, avtomat коробка, magnitofon, Pioneer magnitofonlar qo'yib qo'yibdi. Eng qizig'i, люки ham bor ekan. Hozir bitta layk bosib obuna bo'lib emas bo'lmaydi-yu. Bu endi nima model endi, aka? Siz endi mashinalar ko'p tushunasiz. Qanaqa model? Modelni 210 deyaptilar. Yeyishga. Yeyishga asosiysi. To'rtta yaxshi baloni bor ekan. Ishqiboziga ajoyib bonuslarim bor deyapti. Bonuslaringiz nima endi, aka, bunga? Olganga. Baloni bor, o'ziniki. Yana baloni bor, o'zi baloni yaxshi ekan-u. Yana berasiz. O'zimizga yaraydiganini qo'yganmiz. O'zlariga yaraydigan qo'yishgan ekan. Yil 97-yil. Metanmi, aka? Benzin. Benzin. Yurgani qancha? Nechta расход qilyapti? 433 ming yurgan. 433 ming yurgan. 10 ton bitta расход. 10 ton bitta расход. Eng maksimal tezlik nechaga chiqdingiz, aka? 187 ga chiqman пятёрка da. 187 ga chiqibdilar. Omad tana moshina. Xudo xolasa, краска si полный, yangi sachib yuborilgan.